Yo, assalomu alaykum aziz do'stlar. Street workout va bodybuilding. Men street workoutchiman. Mana shu tana holatimga street workout bilan kirib kelganman. Biz o'zimizni tanamiz bilan shug'ullanamiz. Hech qanday toshlarsiz. Assalomu alaykum. Men bodybuilderman. Men mashg'ulot zalida mashq orqali shu tanaga erishganman. Men workout maydonida shug'ullanaman. Men esa mashg'ulot zalida mashq qilaman.